Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi birinchi mavzumiz mana shu dori vositalarining instrumental tahlili fanidan. Birinchi mavzumiz dori vositalari sifatini nazorat qilishda instrumental usullar tarixi va ularning turlari va qo'llanilishi. Endi bu mavzu uchun ma'ruza rejamiz. Birinchisi instrumental tahlil usullari haqida umumiy ma'lumotlar va ularni tasniflanishi. İkincisi, dori moddasining qotish haroratini aniqlash. Üçüncüsü, dori moddasining suyuqlanishini aniqlash. To'rtinchisi, dori moddasining qaynash haroratini aniqlash. Va oxirgi rejamiz, dori moddasining zichligini aniqlash. Endi hozirgi davrda kimyoviy moddalarni, shu jumladan dorivor moddalarni, kimyoviy tarkiblarini va ularni ichidagi bo'lgan aralashmalarni aniqlashda kimyoviy hamda fizik usullardan foydalaniladi. Kimyoviy usullar asosan modda tarkibini kimyoviy reaksiyalar yordamida, ya'ni fizik usullarda moddalarni fizik xossalarini, fizik kimyoviy usullar esa ularni bir vaqtning o'zida ham kimyoviy, ham fizik xususiyatlari asosida tahlil olib boriladi. Fizik kimyoviy usullar chet mamlakatlar adabiyotlarida instrumental usullar deb yuritiladi. Buning asosiy sabablari odatda bu usullarda turli o'lchov moslamalari va asboblardan foydalaniladi. Yuqorida ko'rsatilgan usullarning hammasi ham tekshiriluvchi moddani biror bir xususiyatini aniqlashga asoslangan. Har bir tekshiriluvchi modda o'zining strukturasini, tuzilishi jihati bilan fizik hamda kimyoviy xususiyatlari bilan boshqa birikmalardan tubdan farq qiladi. Ya'ni u o'ziga xos xususiyatlarga ega bo'ladi. Masalan, moddalarni nur o'tkazishi, nur yutilishi har bir moddani tarkibiga, uning tuzilishiga bog'liqdir. Moddalarni turli erituvchilarda erishi, ularni kristal holatdagi kristallarni formasi, ularni nur sindirish ko'rsatkichi, qutblangan nurni burish burchagi va shu kabi parametrlar bilan xarakterlanadi. Noma'lum moddani biron bir xususiyatini o'rganib, uni ma'lum modda, ya'ni standart asosida solishtirib aniqlash ham mumkin bo'ladi. Buning uchun moddani sifatini kimyoviy aniqlashda bir necha analitik reaksiyalar asosida xulosa qilish mumkin bo'ladi. Hozirgi vaqtda moddalarni ayrim xususiyatlari ularni aralashmalar orasida individual holatida aniqlashga ham imkon beradi. Masalan, xinin eritmasini sulfat kislotali sharoitda fluoretsentsiyalanishi. Endi tahlil usullarini tasnifi. Analitik kimyoda maqsadga ko'ra moddalarni element, funksional, molekulyar va fazoviy holatlari tahlil etiladi. Element tahlilida moddaning tarkibida qanaqa elementlar va qanday nisbatlarda borligi aniqlanadi. Funksional tahlilda esa turli funksional guruhlar, amino, netro, karbamil, karboksil, gidroksil va boshqa guruhlar borligi aniqlanadi. Molekulyar tahlilda murakkab moddaning, ya'ni o'sha ashyoning molekulyar tarkibi aniqlanadi. Endi fazoviy tahlilda asosan tahlil etilayotgan tizimda fazoviy tarkibi, ya'ni qattiq, suyuq, gaz, kristal, amorf qismlari ochiladi va aniqlanadi. Farmatsevtik tahlilda dori vositalari sifat va miqdoriy tarkibi, farmakopeya usullari, ya'ni davlat tomonidan tasdiqlangan farmakopeya maqolalari, umumdavlat standartlar to'plamida keltirilgan analitik reaksiyalar vositasida nazorat etiladi. Farmakopeya maqolasi ishlab chiqilmagan biron dori ishlab chiqarishga tavsiya etilmaydi. Ba'zi moddalarni qizdirilganda ular o'zidan ma'lum to'lqin uzunlikda
nurni tushini, ya'ni o'zini borligi haqida signal beradi. Farmatsevtik tahlillarda dorivor moddalarni ko'pincha moddalar aralashmalari bilan chiqariladi. Ya'ni ular suyuqlik, tabletka, surtma dori va hokazo tarkibida bo'ladi. Shuning uchun bunday dori moddalarini aniqlashda ularni biron bir fizik-kimyoviy xususiyatlarini aniqlash shu dorivor modda tarkibida bo'lgan aralashmalarni xususiyatlari umumlashgan holatda aniqlanadi. Agarda tekshiriluvchi modda miqdori nihoyatda kam bo'lganda, uni biron bir xususiyati ko'p miqdordagi yod modda xususiyatlari orasida aniqlanmay qolishi mumkin. Shunday qilib, biz biror dorivor yoki kimyoviy moddalarni aniqlaganimizda moddalarda umumiy signallar yig'indisini aniqlagan bo'lamiz. Ya'ni x barobar xf plus xa. Bu yerda xa tekshiriluvchi modda biror bir xususiyati, xf esa tekshiriluvchi modda bilan bo'lgan aralashmalarni tashqi muhitni biror bir xususiyati misol bo'la oladi. Odatda farmatsevtik tahlillarda dori aralashmalarini aniqlashda standart, ya'ni etalon eritmalardan foydalaniladi. Ya'ni standart eritmalar bilan solishtiriladi. Fizik-kimyoviy tahlil usullarida modda miqdorini aniqlashda olinadigan natija xatoligini kamaytirish uchun moddani aniqlash tezkirligiga nisbatan 10-15 marotaba katta konsentratsiyada aniqlash lozim bo'ladi. Fizik-kimyoviy tahlil usullari ichida hozirgi vaqtda eng ko'p qo'llaniladigan usullar. Bularga optik, ya'ni moddalar va ular eritmalarining optik xususiyatlarini o'lchashga asoslangan. Ikkinchisi elektrokimyoviy modda eritmalarini elektr xususiyatlari hisobga olinadi. Uchinchisi rezonansli, bu yerda elektr yoki magnit maydonida moddaning rezonans yutilish holatiga asoslangan. To'rtinchisi radiometrik, bu radioaktivlik xususiyatiga asoslangan bo'ladi. Keyingisi termik, ya'ni bunda issiqlik effektlarini, ya'ni quritish, titrlash kabi o'lchash misol bo'la oladi. Keyingisi xromatografik, bu moddalarni ajratishning xromatografik usullari hisoblanadi. Yettinchisi esa mass spektral, ya'ni modda molekulalarining ionlangan parchalanish mahsulotlarini massasini o'lchashga asoslangan. Va oxirgisi ultratovushli. Bunda modda eritmalarida ultratovushning tezligini o'lchash orqali. Endi yuqorida ko'rsatilgan usullar asosan ishlab chiqarish, dorivor moddalarning sifati va miqdorini nazorat qilishda, ilmiy ishlarni bajarishda qo'llaniladi. Hozirgi kunda dori turlarini ishlab chiqarish va tahlilining bu usullarsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Fizik-kimyoviy usullarning kamchiligi ularni kimyoviy usullarga qaraganda aniqlik darajasi bir oz kamligidir. Bu usullar har vaqt kimyoviy tahlillarda asosiy bo'lib kelgan. Ya'ni bu usullar yordamida moddalarning tarkibi hamda miqdori aniqlangan va aniqlanadi. Suyuqlanish haroratini aniqlash. Moddaning suyuqlanish harorati deganda suyuqlanishning boshlanishi, ya'ni erigan moddaning dastlabki tomchisi hosil bo'lishi tushuniladi va suyuqlanishning tugashi esa moddaning to'liq suyuqlanishi orasidagi harorat tushuniladi. Dori moddasining kuzatilgan suyuqlanish harorati uning me'yoriy texnik hujjatlarda suyuqlanish haroratiga mos kelishi lozim. Aksariyat hollarda esa suyuqlanish harorati oralig'i 2 gradusdan ortiq bo'lmasligi talab etiladi. Suyuqlanishning boshlanish harorati yoki tugashi harorat noaniq bo'lgan taqdirda
Suyuqlanishning boshlanishi yoki tugashi harorati aniqlanadi. Endi qizdirish jarayonida parchalanib ketadigan moddalar uchun parchalanish harorati aniqlanib, bunda modda suyuqlanganda rangining o'zgarishi yoki ko'pirib ketishi kuzatiladi. Davlat farmakopiyasining 11-nashrida suyuqlanish haroratini aniqlashning 4 xil usuli keltirilgan. Ya'ni bu yerda qizdirishga chidamli, oson maydalanadigan qattiq modda